Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun mana 24 iyul kuni Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobusimiz xudo xolasa Toshkentdan Abu Sahidan chiqib ketmoqda. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekranda nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilishlar mumkin. Pryamoy avtobusimiz Toshkent Moskva. Toshkentdan pryamoy yuradi. Akalar, ukalar kimda kim ketish bo'lsa obязательно telefon qilib joy bron qilib qo'yinglar. Ana avtobusimiz holatlarini ko'rib tursa, juda go'zal komfort qulayliklarga ega. Odam to'lsa to'lmasa yuradi bu reysli avtobus. Transport vazirligi tomonidan qo'yilgan nazorat ostida yuradigan avtobuslarimiz. Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobus mana xudo xolasa chiqib ketmoqda. Ketadigan joyimiz Toshkent Abu Sahi masjidi yonidagi avtovokzaldan. Yana boshqa shaharlarga avtobusimiz mavjud. Krasnodar, Rostov, Saratov, Novosibirsk. Lekin aytib o'taman, O'zbekistondan emas, Qozog'istondan yuradi ular. O'zbekistondan yuradigan avtobusimiz Toshkent Moskva. Faqat Toshkent Moskva. Aldanib qolmanglar. Boshqa avtobuslarimiz Qozog'istondan yuradi. Ular ham ishonchli lekin. O'zbekistondan yuradigan avtobusimiz faqat Moskvaga yuradi. Mana avtobusimiz chiqib ketmoqda 25 ta odam bilan. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi nomer qoldiramiz, telefon qilib urasizlar. Podpiska, like bosishni unutmanglar. Hammaga xayr deb qolamiz.